O'rtoqlar, kelinlar uchun shunday zo'r narsa chiqib qoldi. Mahsulotimiz juda zo'r. Ko'ringlar. Narxlari ham dahshat ekan, kapali mana. Bahorda, bahorgi mavsumda bahorgi tapchikalar o'rtoqlar. 43 ming so'mdan ekan optimga narxi. Ko'ringlarchi, mahsulot yaxshi, xudo xolasa. Kelinlar bor. Yaltir yultir bahorgi mavsumga kapalaylik. Sizlar kutmaganda mana shunaqangi baland-baland poshnalilar ham bor ekan. Narxlari 65 ming so'mdan ekan. Ayolari mana ko'ringlarchi. 32 ming so'mdan mana shular optimga bo'lyapti, ko'ringlar. Narxlari вообще zo'r narxda. Mahsulotni o'zi ham zo'rda, ko'ringlar, yengilgina. Buni qaranglar, yengilga. Yo'g'i, qalin. Mahsulotimiz zo'r. Olib foydalansanglar ham bo'ladi. Monetlarimiz ham shunaqa qilib yubordik mana shu hammasi. 32 ming so'mdan optimga. Mana ular 35 ming so'mdan ekan bular. Ko'ringlarchi. Kerak bo'lsa aytaverasizlar, bemalol. Xo'sh, mana modellarimiz. Bu ham 35, bular ham 35 ekan. Hammasi shunday ketaveradi. Mana shu narxlarda olib chiqarib beramiz, aytaverasizlar bemalol.